Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Nurbek Media kanali obunachilari. Bugungi bo'ladigan Uchqun qassobni ko'pkarisiga tashlanadigan zotlar. Ikkita, to'rtta, besh, oltita. Oltita tuya. Так, toylari. 20 ta toyi bor. Necha marta kelding? Mana 20 ta toy. Növsəşdi mi iki? Katta ko'pkarini qo'ygan nevarasini qo'yiga beraman ko'pda ko'pkari fayzli, barakali, yetalofat, yaxshigina o'tsin. Hammani shunday katta to'ylarga, ko'pkarilarga, olislarga yetkazsin. Amin. Allohu akbar. Barakali. Assalomu alaykum polvonlar, muxlislar. Mana Uchqun nevaramiz Boburboy ko'pkari beraman deb keldik. Shu bir ovinni olaman deyotgan ekan. Ko'pkari bir zo'r bo'lsin, zotlarim mana shu barakali bo'lsin. Uchqunboy shu bundan keyin ham ko'p to'ylar qilib yursin. Polvonlarni hammasini taklif qilamiz. Shu halol, odilona bir zo'r ko'pkari bo'lib o'tsin. Shu to'y bo'layotgan nevara ham nasib qilsa bolalardan ziyodroq bir juda ulug' bir zo'r otalarga xizmat qiladigan shu Sadinovlarni bir kelajagi bu juda juda zo'r bu bolalarni ham eslatadigan zo'r nevara bo'lsin. Ayting, Baxtiyor aka. Amin. Barakasini. Barakasini. Otbozlar, chavandozlar, muxlislar ertaroq kelinglar. Mana bugun Uchqun borib to'yi nasib bo'lsa o'tdi, kurashi o'tdi, to'yi o'tdi, ko'pkari qismi qoldi. Toy, tuya, moshin olaman deganing umidlaring kelaver. Soat 12 da ko'pkari boshlanadi, ertachiroq boshlanadi. Mana Uchqun bori o'zi bakovul. Urush janjal qilmay qanaqa qilib bo'lib olishimizda gap. Zotlari ko'p, mana toy tuyalari hammasini Gap bo'lishda deng. Bo'lib tana esanamagani bo'lib olamiz. Adresda eding Chimqurda. Chimqo'rg'anda, Chimqo'rg'on. Qizil yulduzdan kirib borasizlar. Chimqo'rg'onda nima qilib boradigan yo'li ko'p, shu yoqda ertachiroq boringlar. Arena zo'r, tomoshabinlar ham qimirlamay unday joyda o'tirmagansizlar. Mazza qilib hammalar o'tirasizlar. Nechida boshlanadi? Uzog'i 12 da boshlanadi ko'pga. Ertachiroq boshlanadi. Ertachiroq. 12 da uzog'i. Ayting, nima qilib? Amin. Sog'lik, salomatlik, bilan tinchlik, ko'pkari fayzli, yaxshi o'tsin. Men shunday tursa sotlardim bir bunaqa Assalomu alaykum yana bir bor hurmatli ko'pkadoshlar, Nurbek Media kanali obunachilari. Bugun Uchqun qassobni juda katta ko'pkarisi bor. Ko'pkarisiga tilanadigan zotlarni mana birinchi mana shu avtomobil tashlanadi Nexia 1, Nexia 2. Mana ko'rayotganingiz. Soat 11-12 atrofida ko'pkari boshlanadi.